Yuzni yangi kanaliga, aka, mana bunaqa yangicha buqalar chiqadi. Ha, Otabek? Oybek aka, Xudo xohlasa, legendalarni aytib qo'yganman, aka. Aha. Haqiqatdan legenda. Ular kelgan, aka, Xudo xohlasa. Hozir kecha kunduzda topib bo'lmaydigan emas, topish qiyin bo'lyapti turgan narsalarni aytib qo'yganman, aka. Otabek, bunday narsa qarang. 3-may 2026-yil. Xudo xolasa, obunachilarim olib boqaman deganga manaqa to'rt burchak kallalarni, uka, nechi pul qilib berasiz shu 7 ta molingiz? Bo'y basti qanaqa, Otabek? 90 dan 95 gacha. 90 dan 95 gacha. Oybek yuzda yangi kanali uchun, ikkinchi yangi kanal uchun, uka, nechi pul qilib bera olasiz? 13 milliondan qilib beraman, aka. 14 Серьезно mi? 14 million 500 ming. Aka, mollar shoh kuyganlar 20 million tushyapti turgan buzovlar ham bor, aka, ichida. Shunaqa semental deb. Sement. Aka, To'g'ri. misol mana o'zimiz ham boyapmiz-da mana shuni shoh kuygan, to'g'rimi? To'g'ri. 17 18 ga olamiz, aka. Shoxini kuygizdirib qo'ysin, urug'lig'i javob, aka. Bu yerda qonni ko'rib olishaveradi. Gap bo'lishi mumkin emas, akalar. Mana buqani o'zini ham ko'rsatib qo'yaylik mana. Реальный, aka, molni sifat sorti ideallari, uzunligi, gazi. Qo'yingki, bir qo'ra yurgan ekan. Bir qo'ra yurgan ekan, mana bunaqa ideallari, aka, sotuvda. Hammasi zo'r. Otabek, 13 milliondan erkakcha o'tib beramizmi? Aka, o'tib beraman. Telefon qilsin, shu paytgacha behavior olmaganmiz, aka. Mol olaman degan obunachi ishini bitiraman. Lekin degan yeri ham bor, aka. Tamdi. 14 millionlik buzog'im bor, aka, buni ichida. O'zim ham bilaman. Hali 14 millionga tanlab olsin emas. 13 million 200 ming so'mga yoqqan tanlab olsin. Bitta olishar, ikkita olisham. Yettitani olsin, o'tib beraman, aka. Bo'ldi. Ha, erkak, otangizga rahmat. Telefon qo'yib Laykni qo'yadi, bosib aka. qo'yib, aloqaga chiqaverasiz, aka. Quyidagi raqamlar sizni xizmatingizda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Jonivorlar kavish qaytarishini.